Rassom Carla Ortiz kino va televideniya sanoati uchun personajlar, sahnalar yaratadi. Bu obrazlar Qora Pantera filmi uchun ishlangan. Ortizning mahorati va o'ziga xos uslubi mijozlarni jalb qiladi. Ammo ijodkor yirik sun'iy intellekt generatorlari uning uslubidan ko'chirma olayotganidan xabar topdi. Nohaqlik bu. Bir kechada paydo bo'lgan milliardlab dollarlik sanoat bozorimizda raqobat qilyapti, deydi Ortiz. Tasvir yaratuvchi sun'iy intellekt tizimlari internetdan ruxsatsiz to'plangan milliardlab tasvirlar yordamida o'rgatiladi. Carla Ortiz bu amaliyotga qarshi chiqayotganlar qatorida va konkret choralar ko'rmoqda. Ortiz va boshqa rassomlar sun'iy intellekt modellarini chalkashtiradigan dasturiy ta'minotni ishga solyapti. Uning nomi Glaze. Yaratuvchilariga ko'ra, dastur tasvirga odam ko'zi ilg'amaydigan kichik o'zgartirishlar kiritib, sun'iy intellekt idrokini buzishga, uni adashtirishga harakat qiladi. Glaze va uning keyingi versiyasi Nightshade dasturini Chicago universiteti ishlab chiqqan, yuklab olish bepul. Nightshade nafaqat sun'iy intellektni muayyan tasvirni o'rganishdan to'xtatadi, balki uning bilim bazasini faol ravishda zaharlashga ham harakat qiladi, deydi Sean Shen. Ushbu dasturiy ta'minot qancha ko'p ishlatilsa, ta'siri ham shuncha kuchliroq bo'ladi. Sun'iy intellekt dasturchilari to'lasin, deydi Shen. Qancha ko'p ijodkorlar uni qo'llasa, sun'iy intellekt yordamida yaratilgan mahsulotlar shuncha ko'p zarar ko'radi, deydi Ortiz. Uning Musa Victoriosa nomli asariga Glaze yordamida piksellar darajasida o'zgartirishlar kiritilgan. Matt Dibble, Shohruh Hamro, Amerika ovozi uchun.